Assalomu alaykum. Rahmatullohi barakatuh. Dongfeng 008 restoranlarimiz keldi. Mana qora, qoraga оранжевый saloni. Restoran varianti. Наличие. Kimga kerak bo'lsa tayyor 3-4 soatda nomeriga chiqadi. Zaryadkalari bor. Mana treylerni tushyapti hamma mashinalar. Bugungi число 17 oktyabr. Aloqaga chiqinglar. Kimga kerak bo'lsa 3-4 soatda nomeriga chiqarib beramiz. BYD Oybek. Bo'ldi. Yonab bor. Mana bugun 18 oktyabr yangi yonab bor. Dongfengning qorasidan bor, ikkita yana qora, yana undan tashqari mana yana. Ular 3 ta qora, 3 ta oq bor. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. 18 oktyabr. Yonab bor. Mana bugun 18 oktyabr yangi yonab bor. Dongfengning qorasidan bor, ikkita yana qora, yana undan tashqari mana yana. Ular 3 ta qora, 3 ta oq bor. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. 18 oktyabr.